Jamiyatda tartib va nazorat o'rnatuvchi tizim birinchi navbatda o'zi bu talablarga qat'iy amal qilishi darkor. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2023-yil 20-yanvar kunidagi 10-son qarori bilan tasdiqlangan Ichki ishlar organlari xodimlarining kasbiy madaniyat va xizmat intizomi kodeksida ham bu talablar belgilab berilgan. Ichki ishlar vazirligining mas'ul soha xodimlaridan iborat 6-ta yo'nalishdagi patrul tekshiruv guruhlari o'z faoliyatini boshladi va mazkur guruhlar tomonidan qoida talablarga xodimlarning qay darajada amal qilayotganligi nazoratdan o'tkazilmoqda. Dastlab guruhlarga shaxsan vazir o'rinbosari general-mayor Azizbek Ikromov tomonidan yo'riqnoma o'tkazilib, tegishli topshiriq va ko'rsatmalar berildi. Ushbu guruhlar tomonidan Toshkent garnizonida xizmat olib boruvchi xodimlarning faoliyatini tekshirish, aniqlangan kamchiliklarni joyida bartaraf etish hamda xizmat intizomi buzilishiga qat'iy choralar ko'rilishini ta'minlash maqsadida avtoreyd hamda patrul tekshiruvlari o'tkazilmoqda. Joriy yilning 13-fevral sanasining o'zida 7 nafar ichki ishlar organlari xodimlari yo'l harakati qoidalariga amal qilmaganliklari uchun tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, jarima jazosiga tortildi. Shuningdek, formali kiyim, bosh kiyim, yurish qoidalariga amal qilmagan 11 nafar, shaxsiy gigiyena qoidalariga amal qilmagan 7 nafar xodimlar aniqlanib, ularga nisbatan tegishli ta'sir choralari qo'llanildi. Bu kabi tadbirlar respublikaning barcha hududiy ichki ishlar organlarida ham o'tkazilmoqda.